2018 yıl 25 iyun kuni onam o'sha ichki ishlar bosh boshqarmasiga guvoh berishlarini so'rab chaqirishdi tergovchi. Shu bo'yicha qaytib kelmadilar. Hozir endi bilishim bo'yicha bilishim emas, bu aniq 168 modda, keyin 228 moddaning 3 qismi qo'llayotgan ekan, u yoqda nohaq ushlab turishdi, hech qanaqa asos yo'q, ushlab turishga hech qanaqa dalil isbot yo'q, tosh turmada olib qolishgan. Soat 27 iyundan 28 iyun kechasiga o'tar kechasi soat 12 da dejurniy sudyadan so'rashgan, sanksiya bering o'sha qamoqqa olish uchun deganda, dejurniy sudya men qilmayman bu ishni deganda boshqa sudyani chaqirib sanksiya yozdirishgan. Hozirgi kunda nohaq ushlab turishibdi. Bu narsa o'zi 2015-yilda boshlangan. Onam o'zi ishlab chiqarish Quvatin Nogulikin saxrin diabetga, yurak kasalliklariga biologik aktivni dabavka ishlab chiqarardilar. Bu Rossiyada patentlashtirilgan, O'zbekiston patentini olingan. Bizi 2015-yilgacha yaxshi ishlab turganmiz, o'sha ijarada ishlaganmiz, boshqa joyda ishlaganmiz. Ishimiz yaxshi edi. Men 12 kishiga yaqin odam ish bilan, 15 kishiga yaqin odam ish bilan ta'minlangan edi. Men o'zim texnologman. O'sha texnologiyasini o'zim qilardim. 2015-yilda Tursunov Sherzod, Jo'rayev Ilhom, Shorahmedov Shokarim deganlar keldi, bizga taklif berishdi. O'sha 49%ini bizga bering, biz ijarada yurmasdan siz zavod qurasiz, biz sizga zavod qurib beramiz. Sizdan patent faqat ishlab chiqarish, bizni 49%ini olamiz, 51%ini siz olasiz degan narsa bo'lganda, endi onam u faqat umrlarini mana shu ilm fanga, doridan ishlab chiqarish shunga bag'ishlagan, u qonun qoidani yaxshi bilmaydilar endi. Shu bilan rozi bo'lganlar, bularni aslida maqsadi nima bo'lganki, patentga egalik qilish bo'lgan. Shu necha marta o'sha bu anaqa iskustvenniy bankrot qilib patentga egalik qilish. 2015-yildan ish to'xtadi, hech qanaqa, men ishsiz qolib ketdim, juda ham qiyin ahvolda qoldik. Bular keyin bizga bosim o'tkazishni boshladi, bu joyda o'ldirib yuboraman, meni qo'lim uzun, pulim ko'p, qo'lingdan hech narsa kelmaydi, o'z qo'ling bilan patentni olib kelib berasan deb даже qo'rqitish yo'li bilan notariusga ham olib borishgan. Notariusda aytishdiki, bu notariusda qilinadigan narsa emas, patentni birovga o'tkazish. Shu bilan qancha harakat qildik, yozmagan joylari qolmadi, o'sha bormagan joylari qolmadi. Bular faqat bosim o'tkazish bilan masani qamataman, o'ldirib yuboraman. Shu gaplar bilan qo'rqitib, men oxiri 2015-yil, 2016-yillarda ham chaqirishardi, hech qanaqa asos yo'qligi uchun, hech qanaqa dalil isbot yo'qligi uchun qaytarib qo'yib yuborishardi. Hozir bizga so'rayotganmishki, $100,000 qarz olgan, $100,000 bizga pul bergan bizga unga. Hech qanaqa asos yo'q, hech qanaqa hujjat yo'q, hech qanaqa tilxat yo'q. Hozir asosiy maqsadi ularni patentni o'zlashtirish. Borib qo'li uzun odamlar endi u pul berayotgandir, tergovchi ham to'g'risi faqat shu patentni olib berish, yo bo'lmasam $100,000 pul, $100,000 bizda pul yo'qligini yaxshi biladi. O'zi kreditda uyda o'tir, uyimiz kreditga olingan. Mana shu 2010-yilda biz ish boshlagan bo'lsak, shu tadbirkorlik o'sha Quvatin Nogulikinlarni ishlab chiqarish 2010-yilda boshlagan bo'lsak, erishganimiz faqat mana shu kreditga olgan uy bo'ldi to'g'risi. Shuni inobatga olishlarini prezidentimiz Shavkat Miromonovichdan so'raymiz. Bu to'g'risi biz bormagan bosh prokuraturaga, prezident portaliga, hamma joyga yozilgan. Faqat keladigan narsa ko'rib chiqish uchun jo'natildi degan xat keladi. Boshqa hech qanaqa chora ko'rilmadi to'g'risi.